Bugun Daliluz qo'ygan video haqida gapirmoqchiman. Man Koreya yangiliklari admini Avazi birinchi qonuniy ayoli bo'laman. Haqiqatda bu video 2021-yili bo'lgan. Mani qornimda 4 oylik farzandim bo'lgan. Shunga qaramay xiyonatlari sabab meni urgan. Bundan tashqari judayam ko'p marta urgan, zulm qilgan, haqorat qilgan. Man bu inson bilan ajrashish uchun hozir sudga berganman. U yerda yolg'on gapirayotgan, urmaganman, hech qachon zulm qilmaganman deb. Bu videoni Daliluz qayerdan oldilar bilmadim. Lekin menga judayam kerakli video edi. Men buni albatta sudga topshiraman. Sudda Alloh izni bilan bizga yordam beradi bu video. Bu inson meni fohishalikda ayblab, farzandidan voz kechgan. Holbuki men iffatini saqlagan muslima ayolman. Meni bir Namanganda uyimda sharmandala qilgan judayam. Men bu insonni Allohga solib qo'yganman. Mana o'zi kifoya qilibdi.